Aziz ovchilar, kechagi videoni tashlaganim yo'q, ularni ushlashni boshladi. Bu karas ovchilariga, sazan, karas. Mana ham bugun ham keldik, kecha keluvdik, hali videoni qo'yganim yo'q, bugun qo'yaman xudo xolasa. Suvlar ajoyib. Kecha kunlardan ham yana yaxshi. Havo, toza havo, tanga davo. Aziz ovchilar. Yomon emas, kelib tashlab uni 200 gram, 300 gramli chiqdi. Ikkita. Karas. Ikkita sirasi chiqdi. Hozir mana yana toshni boshlayapti. Past o'g'lim ham to'rtta ushladi. Dag'obir aka ham ushlashyapti. Ovchilar ov jarayonida yana bir qiziqarli voqealar bo'lib qolsa tashlayman. Kutasizlar. Mana aziz ovchilar, kechki ovdan qaytyapmiz. Kunduzi обзор qila olmadim. Ov yomon bo'lmadi. Qaytyapmiz ovdan. Karaslar, karaslar. O'g'lim ushlagan, Husanboyim mana. Toy bola. Ha, bu 4-5 kilo ushladi общий. Gap yo'q, rahmat. Rahmat, kam bo'lmanglar ovchilarga. Kelinglar, uch uy postini oldi. Shova. Dahshat. Maziyami?